Prezidentimiz 2019-yil 20-21 avgust kunlaridagi Qoraqalpog'iston Respublikasiga qilgan tashrifi davomida 2020-2022-yillar mobaynida tumanimizdagi Amudaryo daryosi ustidan o'tadigan temir yo'l va avtomobil yo'li qo'shma ko'prigi qurilishini loyihalashtirish va mazkur loyihani amalga oshirish bo'yicha topshiriqlar bergan edi. Shuningdek, davlatimiz rahbarining 2020-yil 12-13-dekabr kunlari Xorazm viloyatiga qilgan tashrifi chog'idagi Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatini bog'lovchi Amudaryo daryosi ustiga avtomobil va temir yo'l qo'shma ko'prigini qurish ishlarini boshlash bo'yicha bergan tegishli topshiriqlarga muvofiq qisqa muddat ichida qurilish ishlari boshlab yuborildi. Eskirib qolgan panton ko'prik o'rniga zamonaviy temir beton konstruksiyali ko'prikning qurilishi ayni kunlarda jadal sur'atlarda davom etmoqda. Yangi ko'prikning qurilishi orqali Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyati aholisi uchun savdo-iqtisodiy, ijtimoiy va maishiy aloqalarning yanada rivojlanishi kutilmoqda. 21 aprel kuni ushbu ko'prikda olib borilayotgan qurilish ishlari bilan tanishish maqsadida tumanimizga O'zbekiston Respublikasi bosh vazirining birinchi o'rinbosari Ochilboy Ramatov tashrif buyurdi. Bosh vazirning birinchi o'rinbosari Ochilboy Ramatov va Xorazm viloyati hokimi Farhod Ermanovlar, Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi raisi Qahramon Sariyev hamda tuman hokimi Sultonboy Yo'ldashevlar hamkorligida yangidan barpo etilayotgan ko'prikning qurilish maydonida bo'lib, O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyatining ko'prik qurilish tresti unitar korxonasi ishchilari tomonidan amalga oshirilayotgan katta hajmdagi qurilish ishlari bilan tanishdi. Yangi ko'prik qurilishi loyihasiga buyurtmachi etib O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati, bosh loyihachi etib bosh trans loyiha aksiyadorlik jamiyati, bosh pudratchi etib O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyatining tarkibiy bo'linmalari belgilangan. Ushbu qo'shma ko'prikning uzunligi 412,7 metr, balandligi 11,5 metr, kengligi 8,5 metrni tashkil qiladi va shu bilan bir qatorda 79 km uzunlikda Shovot Gurlan, Jumurtov Qarauzak temir yo'l liniyasini qurish bo'yicha ham ishlar boshlab yuborilgan. Yangi temir yo'l liniyasi qurilishi natijasida Rossiya va Qozog'iston Respublikasidan yuklarni tashish masofasini 240 kilometrga, vaqtini esa 6 soatga qisqartirishga erishiladi. Yuk tashish hajmi 2 barobar ko'payib, yiliga 25 million tonnani tashkil etadi. Mintaqalarning rivoji natijasida iqtisodiy samaradorlik yiliga 100 milliard so'mga oshadi. Bundan tashqari Qoraqalpog'iston Respublikasidan Xorazm viloyatiga qurilish materiallarini yetkazib berish xarajatlari kamayadi. Bu esa ijtimoiy obyektlar va infratuzilmalarni qurish xarajatlarini kamaytiradi. Muxtasar qilib aytilganda, mazkur ko'prikning ishga tushirilishi natijasida hududlar farovonlashib, aholining turmush darajasi yanada yaxshilanadi. 2021-yilga ushbu loyihani amalga oshirish uchun respublika byudjetidan 40 million AQSh dollari miqdorida mablag' ajratilishi ko'zda tutilgan. Yangi ko'prik qurilishi maydonida amalga oshirilayotgan ishlar holati bilan tanishgan mas'ullar tomonidan pudratchi tashkilot rahbarlari va ishchilariga samaradorlikni oshirish bo'yicha tegishli tavsiyalar, muhim maslahatlar berildi. Shuningdek, ish jarayonida duch kelinayotgan mavjud muammolar bilan ham tanishilib, ularni bartaraf etish bo'yicha tegishli rahbarlarga vazifalar topshirildi. Ma'lumki, prezidentimiz tomonidan 2020-yil 25-dekabr kuni o'tkazilgan O'zbekiston yoshlar forumida yoshlarga ijobiy motivatsiya, biznes va tadbirkorlik sohasida zarur bilim va ko'nikmalarni shakllantirish, shu orqali ularni tadbirkorlikka keng jalb etish va bandligini ta'minlash bo'yicha har bir tadbirkor yoshlarga madadkor tashabbusi qo'llab-quvvatlandi. Ushbu tashabbus doirasida ishsiz va uyushmagan yoshlarni kasb-hunarga, tadbirkorlikka yo'naltirish, bu borada ko'nikmalarga o'qitishni tashkil etish asosida bir nafar tadbirkorga bir nafardan ishsiz yoshni biriktirish orqali mamlakatimizda 2021-yil davomida 500 ming nafar yoshni ish bilan ta'minlash vazifasi belgilab berilgan edi. Ushbu maqsadni amalga oshirish uchun hududlarda yoshlar tadbirkorligini qo'llab-quvvatlash va ularni kasb-hunarga o'qitishning yangi tizimi joriy etildi. Bugungi kunda tumanimizda ham yoshlarni ish bilan ta'minlash, ularga yaxshi mehnat sharoitlarini yaratish, kasb-hunarli qilish, ta'lim sifatini oshirish, davlat va jamiyatga yetuk kadrlarni yetishtirib berish maqsadida barcha imkoniyatlar safarbar etilib, yoshlarga zarur shart-sharoitlar yaratib berilmoqda. Sektorlar va mahallalar kesimida yoshlar daftarlari shakllantirilib, ishsiz va uyushmagan yoshlar mehnat bozorida talabi yuqori bo'lgan kasblarga o'qitilmoqda.
Yaqinda tuman hokimligining majlislar zalida har bir tadbirkor yoshlarga madadkor tamoyil asosida yoshlar 1+1 dasturi doirasida ishsiz uyushmagan yoshlarni kasb-hunarga, tadbirkorlikka o'qitish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlarga bag'ishlangan tadbir bo'lib o'tdi. Unda tuman hokimining birinchi o'rinbosari Ma'murjon Temirboyev, yoshlar masalalari bo'yicha tuman hokimining o'rinbosari Mahmud Shermetov, tuman prokuraturasi xodimlari, yoshlar ishlari agentligi tuman bo'limi boshlig'i Jasur Davletov, tuman savdo-sanoat palatasi va tijorat banklari mas'ullari ishtirok etdilar. Tadbirda har bir tadbirkor yoshlarga madadkor tamoyiliga ko'ra yoshlar 1+1 dasturi doirasida tumanda tashkil etilgan 48 soatlik o'quv kursini muvaffaqiyatli tamomlagan yoshlarga sertifikatlar berildi. Ishsiz va uyushmagan yoshlarni tadbirkorlik asoslariga o'qitish bo'yicha tashkil etilgan mazkur o'quv kursida tumanimiz mahallalarida shakllantirilgan yoshlar daftariga kiritilgan 52 nafar yosh tadbirkorlik va kasb-hunar ko'nikmalariga o'qitilib, ularga mas'ullar tomonidan sertifikatlar tantanali ravishda topshirildi. Shuningdek, tadbirda yoshlarga o'z tadbirkorligini boshlashlari uchun biznes loyihalarini ishlab chiqish, kredit olish va kredit mablag'larini maqsadli, rejali sarflash bo'yicha mutaxassislar tomonidan zarur tushuncha va tavsiyalar ham berildi. Afg'on tuprog'idan sobiq ittifoq qo'shinlari olib chiqilganiga 32 yildan ortiq vaqt o'tgan bo'lsa-da, unda ishtirok etganlar va ularning yaqinlari ko'ngliga solgan jarohatlari hali bitgani yo'q. Sobiq ittifoq armiyasi safida 65 ming nafardan ziyod o'zbek o'g'lonlari ham Afg'on urushida ishtirok etgan. Ularning 1500 nafari o'zga yurt tuprog'ida halok bo'lgan, ayrimlari nogiron bo'lib qaytganlar. Hozirgi kunda tumanimizda 280 nafar sobiq afg'oncha askarlar istiqomat qilishadi. O'zbekiston Respublikasi Veteran, jangchi faxriy va nogironlari birlashmasining Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'limi tomonidan ulardan doimo xabar olinib, ijtimoiy himoyalash bo'yicha tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. 25 aprel kuni ushbu bo'limning tumandagi vakili Bahodir Jumaniyozov boshchiligida tumanimizdagi bir guruh sobiq afg'oncha jangchilar Xiva shahriga sayohatga borib keldilar. Sayohatni ular bino va inshootlari, aslida ochiq havodagi butun bir shahar amalda tarixiy holida saqlanib qolgan dunyodagi bir nechta shahardan biri hisoblanmish Xivaning ichki qismi hisoblanmish ichan qaladan boshladilar. Insonni hayratda qoldiradigan ana shu me'morchilik muzeyi xalq ustalarimizning yuksak me'morchilik san'atiga ega bo'lganidan dalolat beradi. Ichan qalaning ma'muriy markazi Juma masjidi 18. asrning oxirida qayta qurilgan bo'lsa-da, sharqning klassik inshootlarining qator xususiyatlarini saqlab qolganligi sayohatchilarni o'ziga jalb etadi. Eshiklar va panjaralari ajoyib o'yma naqshlar bilan bezatilgan, hujralari o'ziga xos ikkitalik Muhammad Aminxon madrasasi Xorazmdagi o'quv muassasalari orasida eng ko'hnasi hisoblanadi. Xiva xoni Sherg'ozi xon 1719-yilda Mashhadga muvaffaqiyatli safar qilganidan so'ng shu safari sharafiga bunyod etgan Sherg'ozi xon madrasasi, ichan qalaga kiriladigan to'rtta darvozalar, Pahlavon Mahmud maqbarasi ziyorati ham sayohatchilarda ulkan taassurotlar qoldirdi. Xivaning diqqatga sazovor joylarida ular avval ham bo'lishgan, biroq sobiq quroldoshlari bilan ko'klamning ayni iliq, yoqimli kunida bamayli xotir sayohat qilish, xalqimizning zaki, mahoratli hunarmand ustalari barpo etgan qadimiy inshootlarni kezish, bular haqida maroqli suhbat qurishning gashti o'zgacha bo'ldi. Shu boisdan ham ushbu sayohatga homiylik qilgan tuman hokimligidan juda minnatdor bo'ldilar. Oradan necha yillar o'tsa-da, xotiralarini Afg'on urushida chekkan jabr sitamlari, bevaqt halok bo'lgan begunoh do'stlari yodi tark etmagan, navqiron yoshida urush maydonida ko'rganlari hamon tushlariga kirib, ruhan ezilib yashaydigan sobiq askarlar uchun sayohat chinakam xursandchilik baxsh etdi. Ular tumanimizga qaytib kelar ekanlar, bugungiday dorlomon kunlarga, o'zlariga ko'rsatilayotgan hurmat-e'tiborga shukrona aytdilar.